Hurmatli joyi qo'yaman. Yo'q, qo'ymayman. Ha, bu yoqlar mana Bo'ldi, ular ham to'xtamayapti. Mayli, hozir ularni yozaman. Qanday? To'xtang, o to'xtamay har bitta. Aka, yo'q, hozir yozaman ko'z olsin. Mana hozir ancha to'xtamagan bir hamma mashina qancha yozing qani. 200 yo'l belgisi amal qilmaganingiz uchun to'xtatdim. Avvalda mana to'xtamayapti-ku. Ularga ham tuzaman, men bir o'zim-ku, aka, necha haydovchi bo'lgan. Rasman yo'l qo'ymagan mol Mana bu yoqqa bir odam ushlab olgan. Guvohlikka o'tkaztiryapti o'zicha endi. Mana xodim. Ha, nega bir odam qo'yib qo'yganda imzo qo'ymaganga guvohlik mana ana yoqqa mashina birontasi mana to'xtamay o'tyapti. Nima chora ko'rmaydi ularga? Mana bu yoqda quyosh nuri ko'zni olyapti kelayotgan mashinaga.